Xo'p, okela, Yandex'da bitta ikkita zakaz urib, yokida umuman zakaz qilmasdan turib 1 million topmoqchimisizlar? Unda bu videoni oxirigacha ko'ringlar. Shu oyi 16 sanasidan boshlab Yandex premium klass tarifini ishga tushiryapti. Hozir o'sha hamma yoqda shov-shuv bo'yotgan tema, ya'ni Yandex'da premium tarif ochilmoqda. Hamda Yandex buning uchun juda ham katta bonus o'ylab qo'ygan, ya'ni siz premium taksida 8 soat onlayn bo'lib ishlasangiz, sizga ishlagan pulingizdan tashqari qo'shimchasiga 1 million so'm bonus tariqasida qo'shib berishadi. Endi qarang, u mashinalar, ya'ni premiumga kiradigan mashinalar spiskasi ham chiqqan. Kelinglar bugun sizlar bilan o'sha spiskaga kiradigan bizni avtosalonimizda mavjud bo'lgan avtomobilni ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu tarifga hech qanaqa o'ylanmasdan turib kirib ketadigan avtomobildan bittasi bu BYD Han hisoblanadi. Bu mashina hozirgi kunda elektr yoki bo'lmasam biznes tarifida yurgan edi. Endi esa bu mashinani siz premium tarifida ham ko'rishingiz mumkin. Bejizga emas, chunki bu avtomobilni birinchidan hadavo yumshoq bo'ladi. Orqa saloni ham juda ham keng. Asosan unaqa qimmat taksilarda faqat orqasida o'tirib ketishadi. Uchinchidan bu avtomobilni ortiqcha shumi ham bo'lmaydi, hamda shuma izolyatsiyasi ham shunchalik darajada zo'r qilingan bo'ladiki, agarda siz endi shaharda har xil baqir chaqir, ya'ni o'sha ko'chada mashinalarning ovozidan charchagan bo'lsangiz, shunaqa premium tarifdagi mashinaga o'tirib, dam olib o'zingizga kerakli bo'lgan joyga yetib olasiz. Hamda aytib o'tishim kerak, premium taksida ishlaganingizda biznesnikidan ham ozgina qimmatroq bo'ladi. Bu degani, biznesda hozirgi kunda 800-900 ming o'rtacha ishlashayotgan bo'lsa, siz 100% o'sha 800-900 mingdan ko'proq pul ishlaysiz. Qo'shimchasiga 8 soat onlayn bo'lganingizga sizga 1 million qo'shimcha bonus qilib beriladi. Ya'ni agar siz mashaqqat bilan 30 kun, bir oyda 30 kun ishlab bersangiz, bu degani siz 30 kunda 30 million so'm i plus ishlagan pulingiz. Agar yana kuniga 1 million so'm ishlaydigan bo'lsangiz, 60 million so'm bo'ladi. Endi bu xom hisob deyiladi, lekin haqiqiy hayotda endi har kuni 8 soat ishlash qiyin, lekin mashaqqat qilib ishlayman deydiganlar bo'lsa, 60 million so'mgacha daromad qilish bir oyda real narsaga aylanib qoldi. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Hozir sizga ko'rsatgan variantim bu elektromobil. Aynan mana shu BYD ham bitta to'liq zaryadda 715 kilometrgacha masofa bosib o'ta olishi etilgan. Lekin aslida endi haqiqiy o'ylab qarasangiz, taxminan 600 km kuniga yuradigan bo'lsangiz, 600 km yurishi uchun mana shu avtomobilni uydan zaryadga qo'ysangiz, uzog'i 40 ming so'm, uzog'i 40 ming so'mga mana shu mashinani 100% zaryadkasi to'ladi. Bu degani sizni xarajatlaringiz kam bo'ladi. Boya daromadlaringiz haqida aytib berdim. Unaqa daromad yonida bunaqa xarajat sezilmay ketadi. Agarda sizga shunaqangi BYD Han yoki boshqa turdagi komfortni elektromobillar kerak bo'lsa, demak bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. China Motors'da qoling, China Motors xalq tanlovi.